Eng qalgan. Oo, молодец. Mana qarang, obunachilar, bacarağımızı uyuna eline bir pul bu. Buni ishlatib, ajoyib taxlab taxlab, ha? Har bir tiyinda. Hisob, ha, tiyindan bormi buni? Tiyindan minglab. Молодец, ina. Ey, ko'pchilik aytadi, pullari deydi, ishlatib berib, natib berib bilmasinlar deydi. Yo'q, minatib berib, siz ham, men ham endi o'limiz, to'g'rimi? Bir ma'lumotini tushuntirib beraq endi. Hammaga assalomu alaykum. Biza hozir Bayjanam yana geldik. Bayjanam yana ben nechanchi yil keldim shu? 2023'te. 2023'te. Bu biladi ekan, aynan. Haqiqat. Bayjanam lekin haqiqatdan aytadigan bo'lsam, bu vaqt rasm yaxshi edilar. Hozir sal bir mazalari qochgan. Aytib o'tding o'zing. Ava. Tushunarli. Endi shu Bayjanam yana xudo xohlasa geldik. Bugun endi necha so'm bo'ldi yo'ldosh общий? Taxminda 77 milliondan o'tdi. 77 milliondan. 80 millionda ko'ramiz. Где-то 80 millionda. Bir tane yana bugun ham yana bir inson 100 dollar berib bergan ekan. Bir akamiz 10 ming mana o'zim qo'li bilan bana berib berdi. Buna keldik. Bir deki pullar bilan общий ham kartadan bor. Kartadan ham 1,5 million. Shunda zinash 77 milliondan o'tdi endi. Bize onu chetamiz 80 million deymiz. Xudo xohlasa 80 80 million. Million. Hozir Bayjanamdan so'radim. Keyingi safar kelganda necha so'm, necha million bo'ldi da kelali desam, 100 million dedingizmi? Xudo xohlasa. Bu xalqimiz qo'llab-quvvatlaydi. Bizları Xususiy vlog, Otash vlog, Instagram saytlarini bilanadi bu. Xudo xohlasa bemalol ko'rib qolsangiz bo'ladi. И shu balag'ina bor-ku. Sizlarni yuborgan har bir ehsoningizni shuni ichiga joylab qo'yadi. Nasib etsa birgalikda borib, uy olg'oqtinda shu arzanasi turib, xudo xohlasa hisob kitob etamiz, ha? Endi meni bir quvongan yerim bo'ldi. Hozir 1 million so'm kartada deb turadi-ku. Shundan keyin yana sразу sevindida, ag'a, yana 500 ming so'm tashlabdi birov dedi-ku. Bir inson tashlab Lekin haqiqat shu o'rinda bir sevindim. Xudo xohlasa sizlar ham 1000 so'mdir, kimdir 10 ming so'mdir yordam qiladigan bo'lsa, shu karta nomerlarini tashlanglar qo'ldan kelgancha. Endi shu xalqdan yordam so'raymiz iloji boricha. 5 ming so'mdan deb ko'pman. 5 ming so'mdan. 5 ming so'mdan o'zi Mehribon Davlatovayna kelin biyim shu yerda o'tiribdilar. Mehribon Davlatova shu kelin biyimizni nomini ochilgan kartalar ham o'zlarida, приложения lar ham o'zlarida. To'g'rimi? Menda bo'lmaya. Menda yo'q-ku. Bu bola gunda telefondan bitindan aytib turadi. Ag'a, Bir falon falon so'm so'm bo'ldi tushdi, deb beradi. piston so'm tushdi, hammasini aytib turadi. Bemalol ishonchli tashlasangizlar bo'ladi. Qo'llarni kelib beraman desalar, biza To'proqqal'a tumanindamiz, Durujbadan 02 ning arkasida. Xudo xohlasa bu proyekt biza bulara iloji boricha joy olib berjakmiz. Mana qara. Har bir bankomatdan chiqarib kelganlaring bular, ha? Ha, уже yozib qo'yibdi. Har birlarini hammasini. Yozib, ajoyib aytib qo'yibdi ekanlar. Azizlar, bemalol yordamda do'xtanmiz, xudo xohlasa.